Endi zararli termitlarga qarshi yechim topildi. Innovatsion texnologiyalar asosida termitlarga qarshi ekologik toza inson, hayvonlar va atrof muhit uchun bezarar dori vositasi ishlab chiqila boshladi. Mazkur biopreparat termitlar uchun yuqori samaradorlikka ega. Bizga murojaat qiling, uyingizni termitlardan tozalab beramiz. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 941 12 39 97 kodi bilan 449 55 83. Xorazm viloyati Yangiariq tumani Qarmish hamda Gulonbog' qishloqlarida joylashgan xom hamda pishgan g'isht ishlab chiqarish zavodi qumbuzlari bilan sotiladi. Murojaat uchun telefon 97 kodi bilan 221 39 87. Xitoy Xalq Respublikasida ishlab chiqarilgan 50, 100, 150 tonna qishloq xo'jalik mahsulotlari sovutishga mo'ljallangan sovutgich agregatlari kelishilgan narxda sotiladi. Murojaat uchun telefon 91 kodi bilan 998 91 99. Uy-joy sotishda qiyinchiliklarga duch kelyapsizmi? Endi biz orqali sotish yoki sotib olish yanada oson. Shartnoma asosida biz sizga ko'maklashamiz. Biz bilan Xorazm viloyati bo'ylab uy-joy sotish yoki sotib olishingiz, ijaraga xonadon olish yoki ijarachi topishingiz mumkin. Manzil Gurlan ko'chasi 69-uy. Murojaat uchun telefonlar 93 kodi bilan 817 66 66, 88 kodi bilan 413 45 45. Xorazm viloyati Urganch shahrida joylashgan Sano Said xususiy maktabi 2015-yilda tug'ilgan bolalarni 1-sinfga o'zbek, rus, ingliz tili sinflariga 1 oylik kunduzgi o'qish uchun 500 ming so'm bilan o'qishga qabul e'lon qiladi. Qabul muddati 10 aprelgacha. Xorazm viloyati Urganch shahri Namangan ko'chasida 2 qavatda joylashgan bir xonali kvartira sotiladi yoki ijaraga beriladi. Murojaat uchun telefonlar 99 kodi bilan 571 96 63, 97 kodi bilan 360 15 19.